Assalomu alaykum, azizlar. Mana bugungi to'y xizmatimiz 546 ma mo'ljallangan. Ustardagi hamma narsa под ключ o'zlarimizdan. Ustarni ko'rishlaringiz mumkin. Meva assortimiz, somsalarimiz, tovuqlarimiz, мясной larimiz, 3 yera мясной joylashgan, 3 yera tovuq joylashgan, свежий larimiz va 4 xil salatimiz, suzma, соленый larimiz ham bor. Somsalarimiz, печенье larimiz, chaqchuk, suvlarimiz, напитка larimiz xuddi shu ko'rinishda bo'ladi. Ishi stolimizni narxi kishi boshidan 120 ming so'mdan tushgan. Agar to'y barajaklar bo'lsa, bemalol aloqa chiqsangizlar bo'ladi. Hech narsa ovora bo'lib o'tirmaysizlar. 120 ming so'mdan pulini to'laysizlar. Xuddi to'shni shunday stol bo'ladi и ovqat ham bizlar o'zlarimizning xizmatimizda bo'ladi. Faqat спиртной tortadiganlarga aytib qo'yamiz, biza спиртной aralashmaymiz. Спиртной ni o'zlaringiz kelasizlar. Qolgan hamma narsa shu stolda ko'rib turgan hamma o'zlaringiz Mr. Karim jamoasini tomonidan bo'ladi. Bemalol ko'rsangizlar bo'ladi. Menyularimiz ham bo'yna. Bugun Qo'shko'pirda 540 odamga xizmatdamiz. Kimlar shunday xizmat kerak bo'lsa, bemalol murojaat etaverasizlar. Biz shu yerda xizmatdamiz.